Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz juda ham ajoyib, g'aroyib bo'ladi. 2024 yil 12 aprel hafta kuniga sayyidi juma, juma ayyomingizlar muborak bo'lsin. Bugun Andijon viloyati Shahrixon tumani Piyoschi mahallasidan bo'ladi. Bu yerda qog'ozasi bilan ketishni oldim demoqchiman edim. Yana bahorda chiqaribman. Bir yil bo'pti bu yerga chiqarmaganim. Xudo xolasi O'tkirjon akam bor, juda ham narxlar bomba qilib aytadi. Yarashadi, unaqali 5 ta qo'lini og'ziga tiqadigan akam. Ozgina qolsa sotadi xudo xolasi. Bu yerda vapchi maza qilasizlar. Mollar haqiqiy tapala sut beradiganlarda, kuni qolganlardan borib xudo xolasi qayerga nasib qo'shilgan bo'lsa, borib tiqadiganlar, mo'qarib tutaylari to'rtta joyda. Mana buni qarab turing. Tutayda olib keberam. O'qaray. Ko'ryapsizmi? Yo'g'onligini qarang. Haqiqiy kennoyimizlar ham sog'in maza qiladi. Xudo xolasa, hali moling bormi? Bor dedi. Bitta xo'jalik emas, bitta mahallani tervatadigan sigirlar. Qani ketdik, mana shundan boshlaymiz. Assalomu alaykum ukam. Sog'lar yaxshimi? Yaxshi. Bular charchamayapsizmi? Bular chiqarmaganda tishini ko'raylik. Tishlarini ko'raylik. Bular chiqmagan, YouTube'ga yechilib ketdi. To'xtang, baylab oling. Tishini ochib beravering, hozir yechilib ketib qoladi mol. Xudo xolasa, bular hali usta emas, o'zim ko'p joylarni o'rgatib turaman. Bular internetda endi bir marta chiqarishi bu. Bismillahir rahmonir. 6ta. 6ta. 8-sini endi chiqaryapti. 6ta 8-sini yuvoshliklar yuvoshmay, bitta ko'rsating. Obshi ko'rsatib beraman. Qarang, bilmayapti. Yuvoshliklarni. Bismillahir rahmonir. Haqiqiy chandillik mol ekanda. Buni qarang. Bismillahir rahmonir. Tutaylari ham 4ta joyda. Mana. Moling bormi? Bor deydigan xudo xolasa. Bo'ldi, ketdik. Birinchisini ko'rsatdik. Ikkinchisini tishini ko'rsataylik. Ikkinchisini. Bismillahir rahmonir. Ochib olsin. Aytdim, bular ustamasda. Baquvvat ekanda. Endi ko'rsatmas ekan o'zi asli bo'laverasiz-ku, lekin sizlar uchun ko'rsatdilar. Tusha oling unaqada. Qaranglar. Buni ham tusha oldi. 6ta 8-sini endi chiqaryapti. Nechinchisiga? Ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Bu ham ikkinchisigami? Bu ham ikkinchisiga, bu ham ikkinchisiga. Bu ham ikkinchisiga, bu ham ikkinchisiga. Behijolat. Bunisini ham? Hozir ha, ko'ring. Buni ham, ha? Buni qarab chiqarmaganlik uchun bilinib qolyapti ular. Bismillahir rahmonir. Bu uchinchisiga. Bunisi uchinchisiga. 8ta. 8ta. Bunisi uchinchisiga. Qolganlari ikkinchisiga, bunisi uchinchisiga. Lekin mashinangiz ham rasa gazli uzun narsa edi ekanda, o'ta dahshat edi ekan. Buni qarab turing. Bismillahir rahmonir. Ha, buni ham shu olsa. Bu ham ja, naqa ekan. Shu ikkitacha. Ha, buni tishlari lapatga. Bo'ldi gap bu. Bunisi ham ikkinchisiga. 6ta, 7, 8-sini endi chiqaryapti-da uchinchisiga. Yo'q, ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Tutaylari bularga ham yuvoshmi? Yuvosh. Ha, yuvosh bo'lsa ko'rsating. Bitta narigilar ko'rsatmang mana. Albatta yetalar demol. Bo'ldi. Narigisini ham ko'rsating, narigini ham yetalar. Bir qator keyin narxlarni tashqarida aytamiz. Oyog'ini ham ko'tarib olsa, ay yuvoshligi o'ta ham yuvoshligi o'zi ham mashma olsam tutaylari katta-katta haqiqiy bashmaloqimda keladigan degan. Bu qarang, sutda asal beradi mana shu. Bo'ldi gap. Chandirli mol. Narigisini ham ko'rsatdingmi degan? Uni ham Bismillahir rahmonir. Unajilik uchun pis beraman deyapti. Bo'ldi. Bo'ladi. U sizlarda unaqa emas. Mashina yetalaveringlar. Mashinadan ketaylik. Kuni yaqinidan olgan odam ham masa qilsin. Borib, xudo xolasa qayerga bo'lsa ham tutsin. Lekin sutni qarang, idishni solganini. Haqiqiy kandil limon, tapaloq o'zi bola tillari ham kelib turibdi. Mashaqa yetalaveringlar. Pastroqqa. Endi ketdik. Mana, tishlarini ko'rsatdik. Kuni qolganligi bilinib turibdi. Buni 7 oylik ekan, 6 oylik ekan deyishdi kerak. Buni hamma bilib turibdi. Tay solishni yorvaryapti. Xudo xolasa, oshib kelsa bir haftaligi turibdi. Buni qarang. Haqiqiy zo'r ekan, mol. Moling bormi, bor deydigandek, xudo xolasa, maza qilib tezda harakat qilib sog'ib oladi. Buni qancha aytamiz narxini? Yopishtirib ayting klient bo'lib qolishga siz. 12.5. 12.5? Kami bor. Ha, bo'lar ekan. Otasiga rahmat. 12.5 kami bor deyapti. Mana kuni qolganlarida bunaqa narsani 15 million 16 million eshitaverib, biz ham o'zimiz hayron bo'lib qolamiz. Borar ekan-a, o'tkir akam xonadoniga kelib, muqarrab pechayotlarni eshitib. Endi mana shu yerda bir haftada ikki marta video chiqarmasak bo'lmaydigan sababi juda ham arzon aytdi. Arzonidan arzon desak ham bo'lar. Bu qoralarda bori suti yog'li bo'ladi, qaymog'i ko'p bo'ladi. Ketdik. Qarang, u yerda videoda kamchiliklar, xatolar bo'lsa albatta uzr so'rab qo'yamiz. Lekin mollar haqiqatan sutni beradigan edi. Endi mana birinchisini baylar ipidan ignasigacha ko'rsatdik sizlar uchun. Endi navbat ikkinchisiga keldi, obunachilar. Bismillahir rahmonir rahim. Xudo xolasa, buni ham zo'r, lekin narxlari 12.5 aytdik. Kuni qolgan u 6 oylik, 5 oyliklarda ham hali gumonlarda ham
12 milyon, 13 milyon narxat qo'yib, bu kuni qolgan. U obunachilar oyoqlari istiqon tuyoq, oq tutaylardan, oq yelinlardan. Bular anchadan beri bu yerda turibdi. Tashqariga chiqmaganligi uchun bular tashqariga chiqmaguncha rasa chopyapti. Mol haqqatdan 4 so'm sutni beradiganlarda oq tutaylarni ko'rib turibsizlar. Bu necha oylik? Yo, kuni qolganini aytdim. 10 kun qoldi bu tug'ishiga. 10 kun qoldi. Lekin uni qolganini ham qarang. Zo'r narxatdingiz-da. Sizga klient kerak. Ashuning uchun yopishtirib, hali birov kommentariy yozsa ham, video ko'rsa ham olmasa ham. Like bosib otasiga rahmat. Mana shunaqa narxni chiqaradiganlarni ko'proq oling deydiganlar ko'p. Bunga ham chiroyli qilib zo'r narx ayting. 13 bilmaymiz-ku. 12 yarim kam bor. 12 yarim kam bor. Bunisini ham. 12 yarim kam. Hammasi bir xil emas, ikki xil narxi. Yo'q, yo'q. 12 yarim. Lekin zo'r narx aytibdi obunachilar, nima deyapti? Rasa xo'ramon. Xo'raligi xo'ram. Ko'kotni qarang, ko'kotga chiqib mazah qilyapti. Yeyishlari kambaynagi, mo'g'ari ajriqlarda ham. Xudo xolasa, ozgina 15 kuni. Uzoq 15 kun. Uzoq 15 kun. 15 kun bo'lyapti. Tuvalda bitta molinglar necha to'p bo'ladi? 2 to'p bo'ladi. Ko'kotlar chiqdi, mana sutni ko'p berishga keldi, chunki hozir hamma yoqqa ko'kot chiqib bo'lgan. Xudo xolasa dalalardan birida terib bersizlar, sutingizlarga sut qo'shilaveradi, xudo xolasa. Hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Qarab turinglarda, bu yer qayerda desiz, Andijonning Shahrixonning Piyoz mahallasi. Telefon nomeringiz, 94lik 563 21 71 nomeri ham zalatoy. Mollari ham o'zi ham zalat, chunki arzon aytayapti akamiz. Arzon chaka deymiz. Yetalavering. Ketdik endi 3-chisini olib kelamiz. Haqiqatan bu fermadan hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Yelor aka deyapti oxirida sizga saqlab qo'ygan tishimi kavayda saqlab qo'ygan bolasini ovozlar ham bor deyapti. Kesha tegmaganlardan ekan. Endi 2-chisini ham bayladik. Endi 3-chisiga keldik. Oq tutaylar to'xtatib bo'lmasin. Yetmay turinglar, mo'l qarang. Haqiqiy mashina tutay zo'rda. Muqaring. Halchamchalag'imdek keladigan emas. Bashmaldog'imdek keladiganlari. Xudo xolsa moldan sigir qilasizlar, xolos. Ketdik, buni ham yechoring. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bu yerdagi mollar o'tda ham dahshat to'lsa, haqiqiy sut beradiganlarida. Muqaring, chandirdi qarang, chandirdi, yorvargan. Xudo xolasa. Ketdik, buni ham pastga tushamiz. Hali baland joyda olinmayapti bu mollar. Pastga tushib sizlarga ko'rsatib berilyapti. Hech qanaqa mana xil ko'tarib mana xil gap, lekin u qarang. Chandillilarini, haqiqiy oq tutaylarini mazza qiladi olgan odamni, puli o'zi bilan ketadi bu mollar. Lekin narxlarni ham yopishtirib, chiroyli qilib aytdim. Bu qarang, ko'kotni, bu ham yeyishyapti. Yebichi zo'rlik, zo'r. Bu nechinchisiga edi? Bu 3-chisiga bu. 3-chisiga edi. 3-chisiga necha oylik? Bu uzoqi 10 kun qoldi bunicha, bunisi ham yaqin. Qaranglar-da, 10 kun. Bu ham. Lekin hozir olib chiqdik-ku, buni ikkinchi mol bilan ikkovini jub qilsangiz, yana ham arzon beradi. Qara turli ikkovini ham teng tug'atda 1-2 kun farqi bo'lishi mumkin. Xudo xolasa, vaqti olgan odam mazza qiladi. Masa xora bular. Xoraligini qarang, ko'kotni mana shu yerda mol tepalagan, traktor tepalagan silyos kirganligi uchun go'nglar tushgan, ancha-muncha mol yemaydi. Mana shu mollar xoralik uchun eti ham zo'r. Yaxshi yegan mol yaxshi sut beraveradi. Buni aytdik, 10 kunlik qolgan. Endi agar qaytga borsa yurishtirsak, yana tezlashib ketadi. Xudo ham orqa bo'lmasa bir haftada. Pulini ayting. Bunisi 13 million kami bor. 13 million kami bor. Bo'ldi, kamisizlarda. Qarab turinglar, bu aytgan baholar muhim emas. Baraka bo'lgandan keyin bular ham 13 million kam bor degan bilan 13 millionga sotmaydi. Sizlar ham qolmaysizlar. Kelishtirib, yopishtirib olaver. Dastlabki xizmati nima bo'ladi? Qaranglar, odamlar mo'l qaranglar. Endi bu ham dahshat. Chunki dastlabki xizmatini ko'pchilik kelishamiz deydi. O'tkir ekan bor. Dastlabki xizmati vodiy bo'ylab deyapti. Qarang, ancha-munchasi vodiy bo'ylab demaydi. Hozir kelishamiz deydida, kelishasizlar. Iya, bu akamiz mendan deyapti. Dastlabkasini o'ylamasdan kelishaverasizlar. Xudo xolasa. Yaxshi narx aytdingiz, telefon nomeringiz. 94lik 563 21 71 Telegram WhatsApp bor. Telegram WhatsApp bor. O'tkir akam nomerini saqlab qo'ying. Bu firmasidan hech kim norizo bo'lib ketmaydi, xudo xolasa. Uylarga borsa mashinalar bor, Ashxobodda palay yotib, itizimdek bolalar kelsa, xudo xolasa. Hozirgilarda qarasin. Qaranglar, endi 3-chi molimizni ham bayladik. Endi 4-chi molimizga keldik. 4-chi molimiz haqiqiy uzun, gazdin narsa, buni orqasidan bola shalap paytda tushsa, oyoq qo'l uzun narsa zo'r tushadi. Bo'ldi, yechoring. Zuvachka sog'sizda bundan. Bu qarang, ko'yishni qaytarib, mo'lar ham xudo xolasa. Mo'lni qarang, turishini qarang. Otga o'xshab turibdi-da. Haqiqiy chopaman dedi, tashqariga chiqsin, sizlar bilan ko'ramiz. Bu shaqlari yoqqa qaragan, bu yoqqa qaraganman. Xudo xolasa. Moling bormi? Bor deydigan tutaylar, to'rtta joyda oq yelin, oq tutaylarda. Eng tillasi mana shu bo'ladi. Aslida xudo xolasa molda ham tillasi deydi, haqiqiy bu ham chandillik mol. Qarab turing, oylarini hozir bilamiz. Necha oylik? Buni xudo xolasa hamma yo'g'ining ipidan yinasigacha naqib beramiz. Buni qarab turinglar. Endi qaranglar, bu yoqqa olib chiqdik, turishini qarang, baribir zotli narsa juda chiroyli turadi-da. Necha oylik bu?
Bu 7 aylık bu. 7 ayı beri orasız. Beri oramız. 7 ayı beri orasız mal uzun geldi hakiki. Bu ileri hem premierini ait edigen bu ise 35-40 da atrafıdır. Bu güdeyim katlı. Hem telefonda kanaka körüğün yaptı kanaka mas. Bilmiyim hanım. 7 ayı beri asız. Ne sizi geldi? Bu ikincisi ya bu. Çişleri rasa kette geldi. Evet çişleri laf etki bolta bu bir ot. Çöp hemen digen. Bu da orası. Yerde 10 tane hemen deyip tuttu laf etki öyle. Anaka. Pulu da kaldı. Yapıştırıp etin. Kımmet etmeyin. Deki mal zor hakikatte. Hali siz hem küyüp bami. Hali o gün adam hem küyüp bamasın. Telefon numarayı sahran tıkıp alıp sorup dur söyleyemek o gün. Bunun ise önlük yarım kem var bana. Önlük yarım kem var. Buldu yap yok. Bir günkü video rolü güdeyim zor buluyordu. Naklardan bomba kalıp etti. Oradan cahidin tafı aldı yine. Bu da olsa maşidin telefon numarayı sahran tıkıp alıp kereyi taşta ağırıyor. Ben birinci çıkarı yaptınız da ötkerli çıkarı gelme. Rastiye iki işte aldı. Yani bir yıl buldu. Hani tez de bir yılım ötkesi. Buldu yap yok. Gitti yap yok. Şimdi bunlardan böyle olaylı da. Yani bir de şimdi kamerada sahne durduğun sigarını görsetmeyeyim. Bolasın o var. Bu kadar pulu gibi veriyorum ben dedi. Kareler. Mana 4-chi molimizni ham olib keldik. Endi videolarda xatolar bo'lsa, kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rab qo'yamiz. Manzilimiz Shahrixonda Piyoqchi mahallasida O'tkirjon akamlarning xonadonidamiz. Xudo xolisa haqiqiy sutdor, tiqdor, so'z, 4 tonli, 4 sonli mollar kelgan. U kuni qolganlardan el yor kelin o'p olishga arzonroq beraman deb narxi ham o'zingizlar jonli bo'lyapti, ko'rib turibsizlar. Hammasini endi qarab turinglar-da, bu yer firma mol ko'p, boshi bor, oxiri yo'q deydi. Xudo xolisa aytdi, olalari ham bor. Yelior, mana shu hozircha 4 tani, i bittan bor, ashuni ko'rsatib ber, xudo xolsa kelish bo'lsa, agar tugab qolgan bo'lsa, maytlardan ham ko'rsatib beraveradi. Sizlar qaysi bir qarab turinglar, sigirni qaranglar. Mana sigir emas, xudo xolisa. Bolasi nima bunda? Bolasi buqacha. Buqacha? Ko'rsating, gap sifati bilan bo'lsa. Charchoq. Va turib oldi. Buzaymiz ham mana turib oldi, xudo xolisa qarang. Endi oyoq qo'li zo'r beribdi-da, bolani. Kimdiklari ham hali qurmabdi, necha kunlik bo'ldi? 4 kunlik bo'ldi. 4 kunlik. Nechinchi bolasi? Üçüncüsü bu. Üçüncüsü. Rasa süt veriyordun paket gitti. Ha. Yollar açıyor. Yuvaşın yuvaş mı? Kalite etmeyedi ona. Ya bu oldu. Ok yiyelim. Ok yiyelim. Ok tutaylardan. Bu kadar. Tuk değil mi? Kogaz gibi uşak duruyor süt. Haa. Kogaz yiyelimdeyken süt köp veriyordun ondan ege. Bu kadar. Sağıp gördü lan bunu. Çandırlı gibi. Hani bunu açın şekilde. Neç litre sağdıyla? 5 litre, 4 litre sağı yaptık. Bola size koy veriyorsun. Bir mahalgisi. Ha, bir mahalgisi. Bir mahalgisi. Bir mahalgisi. Bola mana baylangan yo'q. Yenasida qancha mahsulot kerak bo'lsa, yemib, ichib yuribdi. Masa qilaman, qarang. Vabshe zo'r. Xudo xolasa, mana shu ham chinni kamerada saqlab turing. Agar kimdir endi tayyor mahsulot boraman-da, sutini sog'ib ichib topshiraman, yo'qsa pulidan chiqarib olaman deydiganlar, sigir olinglar. Pulingizga qaranglar, sharoitiga. Buni narxini aytib keting. Buni narxi 13 million kam bor. 13 million kam bor. Seriozmi? Seriozmi? Bolasi navoz. Navoz, navoz. Adashganingiz yo'q. Mana shu video qo'yib beradi kelsa. Bo'ldi, dakazatdi bola. Dakazatdi bilan-a? Qarab turinglar-da. Bolasi navozdi. 13 million kami bor dedi. Dakazatdi bilan bemalol dastlabki xizmati vodiy bo'ylar. Xudo xolasa. Dastlabkasi vodiy bo'ylar. Telefon nomerini yana bir qator aytamiz-da, video rolik tugatamiz. Telefon nomerimiz 90 50 563 21 71 nomeri hem zaten tüm onları hem özüyem. Gap spot bilen bolasın olmasın.